Onlayn ta'lim hozirgi kunda juda katta talabga ega bo'lyapti. Xalqimiz karantinda o'tirgan vaqtida aynan onlayn ta'limga bo'lgan talab oshib ketdi va shundan buyon onlayn ta'limga nisbatan ishonch ham xalqimizda yaxshi darajaga chiqib oldi. Barno Asqarova 2000-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkentdagi xalqaro Westminster universitetida tahsil olgan. 15 yoshidan buyon xorijiy til bo'yicha bilimlarini yoshlarga o'rgatib keladi. 2021-yilda tashkil qilingan onlayn maktab orqali 5000 dan ziyod o'quvchilarni qamrab olgan. Hozirda Barno Daily sahifasida onlayn kasblar yuzasidan blog postlar, roliklar tayyorlamoqda. O'z faoliyatimni boshlaganimda albatta ishonchsizlik bo'lgan bu ta'limni formatiga nisbatan, lekin hozirgi kunga kelib borgan sari ko'proq o'quvchilar aynan onlayn formatda o'qishni tanlayotganini kuzatib kelyapman va buni qulayliklari juda ham ko'p deb ayta olaman. Birinchi navbatda bu joy va vaqt qulayligi, chunki istalgan joydan, hattoki istalgan shahar, davlatdan onlayn formatda ta'lim olsa bo'ladi va aynan har xil oilaviy holatda bo'lgan o'quvchilar ham bemalol onlayn formatda tahsil ola olishadi. Yangi kelinlar yoki endigina ona bo'lganlar yoki qaysidir sabablarga ko'ra offline tarzda biror joyga, muassasaga borib ta'lim ola olmaydiganlar uchun onlayn format juda qulay hisoblanadi. Har qanday device'ingiz bo'lsa yetarli. Bu xoh telefon bo'lsin, planshet yoki kompyuter va birgina internet bilan siz butun dunyoni eng yaxshi mutaxassislar tomonidan bemalol dars olishingiz mumkin. Shu tomonlama onlayn ta'lim juda qulay hisoblanadi. Oilamizda ilmga bo'lgan e'tibor katta bo'lgan va o'ylaymanki, eng yaxshi tarafi shundaki, ota-onam hech qachon bizni majburlab yoki urushib o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otishga harakat qilishmagan, balki o'zlari o'rnak sifatida ilm olish bizni oilamizda bu bir odat ekanligini ko'rsatib bera olishgan. Misol uchun onam oliy toifali shifokorlar va har doim o'z ustlarida ishlab, turli xil manbalardan bilimlarni yaxshilab borayotganini ko'rib katta bo'lganmiz. Yoki otamlar o'zi biznes sohasida bo'lishlar qaramasdan har kuni kechqurun o'tirib tarixiy kitoblar yoki badiiy asarlarni o'qib biz bilan birga muhokama qilardilar. Ya'ni kitob o'qishga bo'lgan muhabbat bizda juda kichik yoshimizdan rivojlangan va biz har doim o'qigan badiiy asarlarimizni yoki boshqa kitoblarimizni, olgan bilimlarimizni ota-onam bilan bir davrada muhokama qilardik va keyinchalik bu menda o'qishga bo'lgan katta qiziqishni rivojlantirgan. Ya'ni maktabga borishimdan ancha oldin o'qishni o'rganib olganman. Maktab vaqtida ham barcha berilgan badiiy asarlarni o'qib, qo'shimcha o'qilish kerak bo'lgan kitoblarni o'qib, aynan bilim darajamni mustahkamlab borardim va bu narsani katta qiziqish bilan qilganman. Undan tashqari ota-onam bizni erta yoshimizdan o'zimizni har xil yo'nalishlarda sinab ko'rishimizni istashgan. 3 yoshimdan boshlab badiiy gimnastika bilan professional ravishda shug'ullanishni boshlaganman va shu o'rinda rassomlik to'garaklariga ham borganman va buni asosiy sababi shunda bo'lganki, ota-onam iloji boricha erta yoshimizdan boshlab o'z yo'nalishimizni topib olishimizni istashgan. Shunday qilib 8 yoshimdan ingliz tilini o'rganishni boshlagan bo'lsam, tarix, matematika fanlari bilan solishtirganda aynan ingliz tiliga nisbatan menda katta muhabbat va qiziqish borligini sezganman va shuning uchun menimcha tengdoshlarimdan ancha ertaroq vaqtda bu yo'nalishda o'zimni bilimlarimni mustahkamlab erta yoshdan bu sohada biznes yuritishni boshladim. 282 maktabda tahsil olganman va maktab vaqtlari aynan tarix, matematika, ingliz tili va rus tili va adabiyot yo'nalishlarini chuqurroq o'rganganman va o'ylaymanki, har bir bola endi o'qishni boshlagan, maktabga kelgan o'quvchini hayotda o'z o'rnini topishida va o'ziga bo'lgan ishonch shakllanishida o'qituvchini ham, oila a'zolarini ham o'rni juda ham katta. Aynan o'qituvchi to'g'ri rag'batlantirish orqali, balki ha deb tanbeh bermasdan o'quvchiga xato qilish bu norma ekanligini tushuntirgan holatda bilim berish kerak deb hisoblayman. Shunda o'quvchilar o'ziga bo'lgan ishonchni kuchaytirishadi va hayoti davomida ham xato qilishga qo'rqishmaydi. Hozir bir stakan suv misolida siz adashtiradigan zamonlarni 30 soniyada ko'rib chiqamiz. I drink water every day. Bu meni odatim. Men har kuni suv ichaman. Shuning uchun present simple zamonni qo'lladim.
I am drinking water now. Men hozir suv ichyapman. Present continuous zamoni. Endi I have drunk water. Men hozirgina suvni ichib tugatdim, lekin bu hozirgina sodir bo'lib tugadi, shuning uchun present perfect zamonni qo'llaydi. Va I've been drinking water every morning for the last 10 days. Men so'nggi 10 kunda har kuni suv ichib kelyapman. Bu harakat o'tmishda boshlandi 10 kun oldin va hali ham davom etyapti, shuning uchun present perfect continuous zamonni qo'lladim. Oila esa ota-onadan boshlanadi. Hisoblayman, shuning uchun ota-onalar aynan rag'batlantirish orqali farzandlarini qiziqishlarida o'zlarini sinab ko'rishlariga qo'yib berishsa, shunda har bir bola rivojlanishdan va o'z sohasida o'sishdan qo'rqmasdan o'ziga bo'lgan ishonchni orttiradi deb o'ylayman. Ko'pchilik chet tillarni faqat muloqot uchun zarurat deb hisoblashadi. Aslida chet tilini bilish butunlay yangi bilimlar olamiga katta eshikni ochib beradi desam bo'ladi, chunki misol uchun o'zbek tilida manbalar soni cheklangan bo'ladi. Mumkin. Rus tilida ham ma'lum bir darajada manbalar bor. Har bir inson qancha ko'p tillarni bilsa, shuncha ko'proq ma'lumotlarni olishga bo'lgan imkoniyatlar ham ko'payadi. Siz qaysi ingliz tilida gapirasiz? British yoki American? Keling tekshiramiz. Sweets, candy, trousers, pants, jumper, sweater, holiday, vacation, chemist, drugstore, shops, stores, full stop. Period. Xo'y, siz British English'da gaplashasizmi yoki American'dami? Izohlarda o'z javobingizni qoldiring. Undan tashqari, chet tili degani bu butunlay yangi bir xalqni, madaniyatini o'rganish mumkin degani va qancha insonni dunyoqarashi keng bo'lsa, shuncha u moslashuvchan bo'ladi, shuncha yangi noodatiy g'oyalarni o'ylab topa olishi, ishida qo'llashi osonroq bo'ladi. Shu tomonlama, menimcha chet tillarni o'rganish juda muhim hisoblanadi, ayniqsa hozirgi juda tez rivojlanayotgan dunyoda. 15 yoshimdan mahalladagi kichkina bolalardan dars berishni boshlaganman, shunchaki o'zimni ingliz tilidagi bilimlarimni mustahkamlash uchun. 16 yoshimdan esa o'quv markazida o'quvchilarga qo'shimcha dars sifatida dars berishni boshlaganman. Siz ingliz tilida native'ga o'xshab gaplashmoqchimisiz? Kep to'barnapa. I want to go home. I want to go home. She is sort of tired. She is sort of tired. I'm out of money. I'm out of money. You are kind of cute. You're kind of cute. Because I'm tired. Because I'm tired. Come on, let's do it. Come on, let's do it. Well, we have to go. Well, we gotta go. Va ingliz tili meni yaxshi ko'rgan kasbim bo'lganligi uchun, o'sha yo'nalishni sevganim uchun menda juda katta qiziqish bo'lgan ish jarayonida va charchoqni yoki ikkilanishni sezmaganman. Lekin albatta, tajriba yetishmovchiligi bo'yicha menda muammo bo'lgan, o'zimga bo'lgan ishonchim biroz pastroq bo'lgan. Shuning uchun birinchi navbatda tajriba egallashni yaqinlarimdan, atrofdagilardan boshlaganman. Men bilan birga ishlaydigan, mendan yoshi kattaroq, tajribasi ko'proq bo'lgan hamkasb ularni darslariga kirib, ularni darslaridan o'zim uchun eslatmalarni yozib olardim. Ya'ni qaysi usullardan foydalanishyapti, o'quvchilar bilan muloqot jarayonida qanday texnikalarni qo'llashyapti. O'sha uslublarni o'zimga eslatma qilib yozib olib, darslarimda qo'llashni boshlaganman va juda ham minnatdor bo'laman birinchi o'qitgan o'quvchilarimga, chunki mendagi qiziqishni ko'rib, ular ham qiziqib, yonib dars olishgan va bu menga qo'shimcha motivatsiya bergan. Lekin faqat atrofdagilarning tajribasi menga bo'lmagan. Shuning uchun xalqaro toifadagi ingliz tili o'qituvchilarini tayyorlaydigan kurslar mavjud ekanligini bilganimdan so'ng, aynan shu yo'nalishda o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'lib, CELTA kurslarida tahsil olganman. CELTA kurslari bu Buyuk Britaniyadagi Cambridge University tomonidan tashkillashtirilgan xalqaro toifadagi ingliz tili o'qituvchilarini tayyorlovchi kurs hisoblanadi va bu kursda tahsil olish uchun sizda ingliz tili darajangiz C1 bo'lishi kerak, ya'ni mukammal darajada tilni bilishingiz kerak va uni isboti bo'lishi kerak. Bu IELTS sertifikati yoki SEFR va boshqa til darajangizni belgilovchi sertifikatlar. Undan tashqari, ma'lum bir darajada mablag' to'lanadi kursda o'qishingiz uchun. Hattoki to'lov qilib kursga qo'shilganingiz sizga o'sha sertifikatni olib, xalqaro toifadagi til o'qituvchisi bo'lasiz degan bir kafolatni bermaydi. Birinchi navbatda butun kurs davomida, kurs bir oy davomida ertalabdan kechgacha davom etadi. Sizda ham amaliy, ham nazariy bilimlarni olish imkoniyati bo'ladi.
bo'ladi va har bir o'quv haftasi tugashida sizda juda jiddiy bo'lgan imtihon bo'ladi, ham amaliy, ham nazariy imtihon va ularni yaxshi o'tib borsangizgina sizga shu xalqaro toifadagi o'qituvchilik sertifikati beriladi va bu sertifikatning asosiy ustunligi siz avvalambor o'qituvchilik qobiliyatingizni yuqori darajada rivojlantirib olasiz va bu sertifikat bilan bemalol dunyoning istalgan chekkasida ingliz tilidan dars berishingiz mumkin. Ajoyib taraf shundaki, ingliz tilida o'qitish o'rgatiladi. Ya'ni xalqaro o'quvchilarga ham bir sinfda 10 ta odam 10 xil millatda bo'lsa ham siz ingliz tilini o'rgatishni o'rganasiz. Westminster University in Tashkent, ya'ni xalqaro Westminster universitetida Toshkent shahrida tahsil olganman, allaqachon bitirganman va aynan xalqaro universitetni tanlashimga asosiy sabab bu bizning o'quv muassasamizda ham amaliy ham nazariy bilimlarni teng berilishiga katta e'tibor qaratilgan. Ya'ni marketing va menejment sohasida o'qigan bo'lsam, marketing bilimlarini endi qayerda qo'llasam bo'larkin degan savol menda paydo bo'lmagan, chunki buni universitet allaqachon o'ylab chiqqan va aynan nazariy bilimlarni olib bo'lganingizdan so'ng bizda kurs ishlari topshirilgan va kurs ishlari ichida aynan amaliy bilimlarimizni ham ko'rsatib berishimiz kerak bo'lardi. Misol uchun tadqiqot qilish bo'yicha darslarni olgan bo'lsak, ko'chaga chiqib haqiqatdan odamlardan so'rovnomalarni o'tkazib, natijalarni tahlil qilib, biz tadqiqot natijalarini yig'ishni o'rganganmiz. Yoki marketing bo'yicha bilimlarimizni amalda qo'llay olishimiz uchun turli xil mahalliy, xalqaro kompaniyalarda biz tajribamizni mustahkamlaganmiz. 2019-yilda blog yuritishni boshlaganman va u vaqtda onlayn kasblar yoki Instagram orqali shaxsiy brendni yaratish kabi tushunchalar hali ommalashmagan edi. Shuning uchun albatta odamlar buni qanday qabul qilarkan yoki to'g'ri tushunisharmikan degan bir qo'rquv bo'lgan. Lekin bu g'oya aynan o'qitish tajribamdan kelib chiqib paydo bo'lgan, chunki faqat o'zbek tilini biladigan o'quvchilarim uchun bilim olish manbasi ancha kamligini bilganman. Endi safarimiz qurida, shunda shotlarni yopib pullarni to'lab ketsak. Hi sir, so you'd like to check out? Yes, I'd like to check out. Anaqa shotga to'lamoqchi edim, qanaqa bo'lardi? I'd like to pay the bill. Okay, so will you pay in cash or by credit card? I'll pay in cash. Nalichni beraman-da. Have you used the minibar? Yo'q, zaporyadochni ballamiz ochmadik. I haven't used the minibar. Qanaqa bo'lar ekan? Bagajlarni tushish. Could we have some help bringing our luggage down? Sure, I hope you had an enjoyable stay. Ha, mazza qildinglar ekan, rahmat, sog' bo'lasizlar. Misol uchun YouTube'ga kirib shu mavzuga oid videoni ko'rib keling desam, o'zbek tilida aynan blog yurituvchi o'qituvchilar bo'lmagani sababli o'quvchilarga o'zim ko'p soatlab qo'shimcha darslarni o'tishim kerak bo'lardi. Aynan shu talabdan kelib chiqqan holatda YouTube sahifamni ochganman. Turli xil mavzularga oid ingliz tilini o'rganish jarayonini tezlashtiruvchi videolarni olishni boshlaganman va qisqa vaqt ichida juda ko'p obunachilar menga qo'shilishni boshlashgan. Shunda bilganmanki, O'zbekistonda ham onlayn ta'limga ehtiyoj bor, chunki turli xil viloyatlardan blogimni kuzatadigan o'quvchilar aynan menda tahsil olishni istashgan, lekin buni qanday qilish mumkinligini bilmaganmiz. Shunda aynan onlayn ta'limni shakllantirishga bir talab paydo bo'lgan. Shunda onlayn maktabga asos solganman 2021-yilda. O'zi ingliz tilini o'rganishni biz darajalarga bo'lib oladigan bo'lsak, o'rtacha 1.5 yil ketadi bir nechta darajalar orqali ingliz tilini mukammal darajagacha o'rganish uchun. Bu o'sha beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate darajalari. Bularni barchasini yig'indisi bir so'z bilan general english deb ataladi va onlayn kurslar orqali darajalarni alohida o'rgatish biroz qiyinchilik uyg'otadi, chunki guruhlarni yig'ib, aynan ularni o'rganish progressini kuzatish ancha qiyin bo'lgani uchun men ikki xil yo'nalishda onlayn formatda dars beraman. Bu ingliz tili grammatikasini so'z boyligi bilan birgalikda o'rgataman, chunki grammatika har bir tilning fundamenti hisoblanadi. Shuning uchun grammatika bo'yicha bosqichma-bosqich darslarim bor va undan tashqari IELTS darajasidagi o'quvchilarga shu xalqaro sertifikatni olishlariga yordam beruvchi 3 oylik to'liq kurs o'qitaman.
2021 yildan buyon onlayn maktabimizda 5000dan ziyod o'quvchilar ta'lim olishdi va ulardan juda ko'p nafar o'quvchilar o'zlari istagan natijaga erishdi. Agar biz IELTS darajasidagi o'quvchilarni aytadigan bo'lsak, chunki har bir kursimiz yakuniga yetganda biz bitiruv kechalarini tashkillashtiramiz va o'quvchilar bilan yaqindan suhbatlashib, ularning natijalari haqida so'rab bilib olamiz va albatta shunday uchrashuvlarda o'quvchilar juda katta minnatdorchilik bilan oldimga kelib, natijalar bilan bo'lishganda menda juda katta faxr va minnatdorchilik hissi paydo bo'ladi. Chunki til o'rgatish ham aslida bir insonning hayotida katta o'zgarishga sabab bo'luvchi omil hisoblanadi. Chunki bir inson til o'rganib chetga o'qishga ketishi mumkin yoki yana boshqa bir inson davlat muassasalarida ishga qolib, lekin xalqaro ko'nikmalarni ishda qo'llashni boshlashi mumkin. Shuning uchun albatta juda katta faxr va xursandchilik his paydo bo'ladi. O'quvchilarim IELTS 7-7.5 olganlari bo'ladi. Ularni bir nechtasi chetga ketib allaqachon o'qishyapti va asosan davlat universitetiga kiradigan o'quvchilarimiz albatta sifr imtihonini topshirishadi. O'rtacha B2 C1 natijasiga erishib, juda xursandchilik bilan aytishadi o'sha ingliz tili blogidagi barcha savollarga endi javoblari to'g'ri deb qabul qilinishini. Bu tomonlama o'quvchilarimizga aynan kirish imtihonlarida ham katta yordam beramiz. Allaqachon blogerlik sohasida 5 yildan buyon faoliyat yuritayotganim uchun juda ko'p o'qituvchilar aynan onlayn formatda dars berishni istashgani uchun yoki boshqa soha vakillari bu shu shifokorlardan tortib to rassomlargacha onlayn formatda o'zlarining shaxsiy brendini yaratishga juda katta qiziqish bildirishadi. Shuning uchun hozir Barnodelli nomli yangi loyihamni ham ochganman. Bu alohida sahifamda aynan onlayn kasblarni o'rgatishga urg'u beryapman, chunki blog yuritish aslida aktyorlik qobiliyatiga o'xshash narsa. Sizda bir shaxsiy xislatlar bo'lishi kerak. Bu misol uchun chiroyli gapirish yoki o'zingizni to'g'ri taqdim qila olishingiz va shunday odamlardan yaxshi blogerlar chiqadi. Lekin hamma ham blogida o'zini ko'rsatgisi kelmasligi mumkin va bu holatda uyda o'tirgan holda sahna ortidan ham ishlaydigan onlayn kasblar bor va ular orqali misol uchun uy bekalari yoki kelinlar yoki dekretda bo'lgan ayollar ham yaxshi daromadga chiqishlari mumkin. Shuning uchun shunday bir foydali blog ochganman va u yerda blog yuritish bo'yicha bilimlarim bilan hozir bo'lishni boshladim. Turmushga chiqqanman va 1 yoshli farzandim bor. Turmushga chiqqandan so'ng albatta oila a'zolarim safi kengaygan va hozir nafaqat o'zimni ota-onam, qarindoshlarim, balki oyijonim va adajonimlarni, ya'ni turmush o'rtog'imning ota-onalari va ularning qarindoshlari ham sahifamni kuzatishadi. Ulardan asosan maqtov eshitaman va albatta erishayotgan yutuqlarimizni ko'rib, ular juda faxrlanishadi, qo'llab-quvvatlashadi va bu narsa yanada ishimni rivojlantirishimga menga katta motivatsiya beradi. Albatta tanbehlar ham bo'ladi. Ayniqsa ota-onam misol uchun bu yerda ma'lumotni boshqacharoq yetkazsang bo'lardi yoki tushunarliroq qilib darsingni tayyorlasang bo'lardi deb aytishadi. Shuning uchun olgan darslarimni, blog uchun olgan videolarimni birinchi navbatda ota-onamga shu tanbehni olish uchun ko'rsataman. Lekin albatta asosan maktab ishimizni qo'llab-quvvatlashadi. Menimcha birinchi navbatda qizlarga qo'yilgan o'ta katta talabni biroz yengilroq qabul qilishlarini istardim. Ya'ni afsuski bizda kelinlar yoki yangi turmushga chiqqan qizlar asosan uy ishlarini qilishga yoki uydagi majburiyatlarni bajarishga ko'p vaqtlarini sarflashadi va bu narsa ularda shaxsiy rivojlanishga bo'lgan qiziqishni yoki hattoki farzandiga yetarlicha e'tibor qaratishga bo'lgan bir xohishni so'nishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun menimcha har bir ayol kishi o'ziga qo'yilgan talabni biroz pasaytirish kerak va o'zini qiziqishlari uchun vaqt ajratishni boshlash kerak. Albatta yangi oila qurayotganlar yordam so'rashga uyalmasliklari kerak, chunki bizning onalarimiz, buvilarimiz juda bolalarni yaxshi ko'radigan odamlar va millatimizning yaxshi tomoni ham shunda deb hisoblayman. Albatta yetarlicha yordam olinsa va oila tomonidan yetarlicha qo'llab-quvvatlash bo'lsa, menimcha har bir sohada ayol kishi ham o'zini bemalol realizatsiya qilib, barcha o'ylagan niyatlariga, orzulariga yetishi mumkin oila qurgan holatda ham. O'zim uchun qo'yib qo'ygan eng katta maqsadim bu ingliz tili blogim orqali iloji boricha ko'proq odamlarga yanada foydali, manfaatli bo'lgan bilimlarni berish. Natijalarga kelsak, aynan men onlayn maktabimda tahsil olib, 7 IELTS natijasiga erishganlar soni 10 mingtaga yetishini xohlayman chin dildan va bu yo'nalishda albatta
bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Va ikkinchi yo'nalishda hozir aynan blog yuritish bo'yicha ham ko'proq odamlarga bilim bermoqchiman, chunki onlayn kasblarga talab juda katta va qancha ko'p odamlar bu kasblarni o'rganib, o'zlari hayotlarida qo'llashsa, shuncha qulaylik orqali uyda o'tirgan holatda yaxshi daromadga ega bo'lib, menimcha o'zlari o'ylagan niyatlariga yetishlari mumkin.